Men orzularim yozganimdan bundan 4 yil oldin mana orzuyimga erishdim. Juda ham sizdan minnatdorman. Orzu va real hayot treningingiz shunchalik kuchli treningga menga juda ham yordam berdi. Lastma, men kasallik botqog'iga botib bu hayotdan ketishga tayyorlanayotgan ayol edim. O'sha darajadan orzuyimga erishdim. Men judayam minnatdorman. Rahmat sizga. Dubayga kelishdi juda ham orzu qilgan edim. Mana Burj Khalifa Dubayga keldim. Orzuyimga erishdim. Juda ham minnatdorman. Rahmat aytaman. Mana Dubay. Men bu amalga oshmasa kerak deb o'ylagandim. Yo'q. Hammasi amalga oshdi. Juda ham minnatdorman.